Assalomu alaykum, aziz do'stlar, qadrdonlar. Bugun bir mashina olib chiqib edik bozorga. Gentra, Dakman Blue, lyukli, hamma o'zlari joyida. 40 ming kilometr yurgan. Краска lari родной. To'rtinchi поколение gaz qo'yilgan. Hech qanday краска si yo'q, нормальный. Gazlari поколение. To'rtinchi шаг baloni bor. Hammalari ideal holatda. 2023 yil. Gazlari поколение. Motorning ahvoli. ABS hamma o'zlari joyida. Mashinamizga javob ko'rib, tekshirtirib, ko'ngillarga yoqqandan keyin pulni solayverasizlar. Mashinamizni pulini 175 million aytib turibmiz, kelishib beramiz. Ikkilamchi desangiz ikkilamchi, naqd pul desangiz naqd pul. Ozgina durp ber desangiz durp ham beramiz. Ko'ngillaringizga yoqsa aloqaga chiqaverasizlar.